4-cü mikrorayonda Əminə dükanında 3 xanalı kvartiramız satılır. Taza domda yurtdaşlar 3-cü etajda görüb turganlaringizdin подключаться yerdagina kirgandan keyin koridor, divorlarimiz, bellarimiz жидкий обой bo'lgan, yaxshi urilgan. Bu yoqda кухня miz, bu yoqda спальня miz yurtdoshlar. Ara keyin o'tamiz. Спальня miz razmeri ham ajoyib, mebellar ham narsasi bor, pardalarimiz bor, oynalarimiz ikki taraf ham qaran. Bu aynalarimiz podъезд tarafga qaran yurtdoshlar. Обой dan chiqib turibdi, потолок larimiz ham figura tashlab ishlangan. Hamma narsasi qoladi ichida ko'rib turgan vaziyatlaringiz. Межкомнат eshiklarimiz MDF, vanna o'taverish eshigimiz, санузел o'taverish eshigimiz akva. Раковина larimiz, бойлер larimiz hamma narsamiz bor. Круглый kafel bo'lgan ekan vannamiz. Bu yoqda кухня mizni, кухня mebellarimiz ham bor. Ajoyib taxlab qo'yibdilar, мойка larimiz, hamma narsa bor yurtdoshlar. Gaz plitalarimiz ham под мебель свет, Airfield firmani котёл i, stabilizatorlar ham qo'yilgan. Холодильник larimiz ham bor yana ikki kamerali. Дальше ketamiz yurtdoshlar. Bu yoqda yana bir ikki zalimiz bor. Xohlasangiz birisini спальня etib bersangizlar ham bo'ladi. Bu основной xonamiz, zalimiz. Katta потолок larimiz yana figura tashlab ishlangan, lyustralarimiz ham hamma narsamiz bor. Pardalarimiz ham qimmat qilib urilgan. Bu yerda ham konditsioner bor yurtdoshlar. Ikki konditsioner bor joyimizda. Oyog'imiz tegi taxta pol 100%, g'allarimiz ham qimmat qilib to'shalgan. Galogenlar ham qo'yilgan yana. Xullas, to'g'ri kirib yashaydi. Endi bu yondagi xonamizni ko'rsatamiz. Bu xonamiz ham yana zal hisobi. Ustal kursilar ham narsasi bor. Mebellar ham qoladi. Yurtdoshlar joyini ko'rdingiz 620 million so'm. Televizorlar ham bor, 100% под ключ yurtdoshlar. Ajoyib vaziyat o'ynab kulib yashaydi. Лайк bosib kutib qolamiz. Подписка bo'lganlar bosib qo'yinglar. Hali sizlarga kerak bo'lgan. Sog' bo'linglar, baxtli bo'linglar.